oliy ta'lim <imitabiliyatele> muassasalari hemis axborot tizimi ikki qismdan iborat har biriga o'z bog'lanish linklari orqali kirish amalga oshiriladi masalan xemis otm axborot tizimiga kirish uchun ushbu linkdan foydalanilsa xemis talaba axborot tizimiga kirish uchun esa ushbu ko'rinishdagi linkdan foydalanish tavsiya etiladi axborot tizimidan foydalanish uchun bir necha turdagi foydalanuvchilar toifalari nazarda tutilgan bo'lib bular administrator kadrlar bo'limi o'quv bo'lim ilmiy bo'lim ilmiy pedagogi kalar tayyorlash bo'limi dekanat kafedra mudiri o'qituvchi va talaba axborot tizimiga kirish maxsus login va parollar yordamida amalga oshiriladi tizimga xodim yoki o'qituvchi bo'lib kirish uchun hemis otm axborot tizimi linkidan foydalaniladi va ekranga yuklangan kirish oynasidan o'qituvchining yoki xodimning tegishli logini va paroli kiritilib kirish knopkasi bosish orqali tizimga kirish amalga oshiriladi talaba sifatida axborot tizimiga kirish uchun esa xemis talaba axborot tizimi linkidan foydalaniladi hamda ekranga yuklangan kirish oynasi orqali talabani identifikatori login sifatida ishlatiladi talabani pasport seriyasi va raqami esa parol sifatida foydalaniladi va kirish tugmasi bosish orqali tizimga kirish amalga oshiriladi axborot tizimini xavfsizligini ta'minlash maqsadida tizimga kirishda reapa xizmatidan yani foydalanilgan ushbu jarayon tizimda internet xizmatlari orqali avtomatik amalga oshiriladi axborot tizimiga muvaffaqiyatli kirish uchun internet tarmog'i bilan bog'lanish bo'lishi shart hisoblanadi